Assalomu alaykum, avtoshahar obunachilari, sog'misizlar, sog'omonmisizlar, akalar, ukalar, menga bitta qiziq qo'yasizlarda buni tikoga oydat deb arasizlar to'g'risi. O'zim ham kompyuter deb qoldim to'g'risi. Endi ko'ringlarchi holatini, mazaku, juda chiroyli qilib, styling qilib qilingan ekan, navrot qilib, ha? Bir qiziq qo'yasizlar. Lekin sotilar ekan eng qizig'i. Mana ma'lumotni sekunda qilib berdilar egalari. Bitta eshitib qo'yasizlar va qiziq qolamiz, xarid qilib tashlayverasizlar. Sotilib ketmasidan, ha? Boshlaveramiz. 1999-yil, mana Tico. Aka, ikkinchi qo'lmiz, motorini o'sha bir marta ochdik, deyaptilar. 3 oy bo'ldi motor qilinganiga. Aka, moy yemaydi. Hadavoy, korobkalardan umuman ovoz yo'q. Mashinani umuman ishi yo'q, minilsa bo'ldi, aka, deyaptilar. 4 amortizatori iki yoqqa ishlaydigan, berekachkali qildirib, gazovoy qildirib qo'yilgan ekan. Hadavoyda umuman ovoz yo'q. Razvallari xullas, razval xullas hammasi cho'tka aka. Deyaptilar, kraskalari kesak, kraskasi o'sha shopir tomon orqa eshigida kichkina petnosi bor, o'sha ruchkani tagida va benzin quyadigan tagida, o'sha benzin bak quyadigan o'sha tagida kichkina petnosi, o'sha kichkinagina petnosi bor, ichiga o'tmagan aka, deyaptilar. Qolgan joylari radnoy top toza, deyaptilar. Range Rover pistoletlari xullas umuman hech qayerda kaltak yemagan mashina deb aytayaptilar ma'lumotlariga qaraganda. Radnoy kraska, polirovka qilingan, diska balonlari 13lik sakadiska. Glushitri mashinani yonidan chiqarilgan ekan, glushitri ikki tarafga. 6ta glushitr, hammasidan bir xil tutun chiqargan, 3ta bu yoqqa, 3ta bu yoqqa qilib yoniga chiqarilgan ekan. Endi osh krasavchik bo'lib qopti, endi ko'ringlar uni holatini. Benzin degan dokumenti oddiy, Tico dokument. O'sha Respublika GAEga olib borsak ham, aka, qayta jihozga kirmaydi bu. Kuzov almashmagan, motor o'ziniki deyilgan ekan, xullas. Endi dokumentini mana shu bergan ma'lumotlari puliga kelsak, 5000 kami bor ekan puli. Endi mashinani ko'rib turibsizlar holatini, akalar, ukalar. Bahoni mana telefon qilib xarid qilaverasizlar, 5 kami bor ekan. Bu akamiz ham Toshkentdalar, menimcha toshkentliklar. Mana telefon qilinglar. Telefon raqamlari pastda, videoning tagida sarlavhada turibdi. Sotilib ketmasidan, sotilib ketsa o'rtoqlar, telefon raqamini olib qo'yib, sotildi deb yozib qo'yamanda. Shu yozilmasidan telefon qilib xarid qilib tashlayverasizlar xullas. Telefon qilinglar, bahona beringlar, ko'ringlar, gaplashib xarid qilaverasizlar. Lekin Tico'ni ochishotga qilib qo'yishibdi. Endi men u oldiga borib ko'rganim yo'q, Tico'ni o'z ko'zim bilan ko'rganim yo'q. Menga Telegramdan tashlab berishgan video qilib, rasmlarni tashlab berishgan. Endi rasm videosiga endi ko'ring, turishini. Xullas shu. Bizga bo'lsa like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlarda ham sotiladigan texnikalar, ishlab chiqarish, umuman hunarmandlar bo'lsa ham mahsulotingiz reklama qilib beraveramiz. Sotiladigan mashinalar bo'lsa ham ko'pchilik xudoga shukr ishini bitiryapti, reklamalarga chiqib sotyapmiz aka, deyaptilar. Xullas shu. Like bosib qo'yinglar yana bir bor, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xolasa 100,000 bo'lib qoldik. Shu 1-2 kunda 100,000 boramiz, rahmat hammaga. Mana telefon raqamlari sarlavhada, telefon qilib xarid qilaverasizlar. Instagramga, Telegramga kanallarimiz bor, obuna ham qo'yaverasizlar. Ko'rishguncha.